Assalomu alaykum, doktor. 7 oylik homilamni kindigi o'ralgan degan edi. Hozir 9 oylik ehtimol. Tizzalab yurgin deyishgan edi. Shuni foydasi bormi? Homilani kindigi bo'yniga o'ralib bo'lsa, homilani o'zini harakati vaqtida chiqib ketib qolishi mumkin. Bu oddiy mexanik holat hisoblanadi, ya'ni suv ichida kindigi molla holatda turganda homilani harakatida o'ralib qoladi, yana harakatida chiqib ketish olishi mumkin. Tizzalab yurishda aynan shu vaziyatga, ya'ni kindigini o'ralishiga foydasi bormi yo'qmi bilmayman. Menimcha unchalik ham foydasi yo'q. Bu qachon homila qimirlasa, harakatlansa, o'shanda o'zi chiqib ketishi mumkin. Lekin umuman olganda bu muddatda, ya'ni 7 oylikdan boshlab yoki 9 oylikda emaklab yurish, ya'ni uyda ichida tizzalab yurish ayolning buyraklari uchun juda foydali mashg'ulot hisoblanadi. Bachadon, o'sha homila hisobiga kattalashgan bachadon sedihnaylarni ezib turadi. Sedihnaylarni ezgandan keyin buyraklarda dimlanish yuzaga keladi. Suyuqlik bor joyga, ya'ni dimlanish bor joyga infeksiya kelishi, infeksiya o'sishi osonroq bo'ladi. Shuning uchun ham ko'pincha ayollarda gidronefroz chiqadi. Shuning uchun ham sidik yo'llarida yallig'lanishga xos belgilar ko'p uchraydi. Aynan mana shunday emaklab yurish mana shu nuqtai nazardan, ya'ni sidikni dimlanmasligi nuqtai nazardan juda ham foydali mashg'ulot hisoblanadi. Agar yaxshi bo'lardi, shu muddatlarda, ya'ni homiladorlikni katta muddatlarida ertalab, kechqurun, umuman vaqtiga qarab kunduzi ham emaklab yurishga odat qilinsa, o'rgansa yaxshi bo'lardi.